Lacoste brendi tarixi. Kiyim-kechaklar, sport anjomlari va buyumlarni bezab turadigan timsoh belgisi bugun dunyodagi ma'lum va mashhur bo'lgan Lacoste brendining timsoli hisoblanadi. Brend tarixi 1933-yilga borib taqaladi. Taniqli fransuz tennischisi René Lacoste nomi bilan bog'liq. Ammo ushbu brendni yaratish g'oyasi ancha oldinroq paydo bo'lgan. 1926-yilda dunyoning birinchi raketka ustasi va katta dubulg'a musobaqasining 8 karra chempioni René Lacoste AQSh ochiq chempionatida g'ayrioddiy tarzda maydonga chiqadi. Oq yangi uzun ko'ylak va trikotaj pullover o'rniga Lacoste 3 tugmachali yangi kalta libos kiyadi va unda bejirim paxtali yoqa bor edi. Shu paytdan boshlab polo deb nomlangan ushbu kiyim tennis o'ynash uchun ideal variantga aylanadi. Mato terining nafas olishiga imkon beradigan va tez quriydigan edi. Kesilgan yengli polo harakatga xalaqit bermasdi. Kompaniya o'z faoliyatini L1212 nomli birinchi polosini chiqarishdan boshlaydi. Moda tarixida birinchi marta biznes sheriklar kompaniya logotipini mahsulotlarning orqa tomoniga emas, balki old tomoniga joylashtirishga qaror qilishdi. 20-asr 50-yillarining boshida mazkur brend Lacoste Barkamol sportchining maqomi ramzi shiori ostida Amerika bozoriga kirib keldi va Izod brendi bilan birlashdi. 1951-yilda kompaniya nafaqat odatdagi oq, balki rangli pololarni ham chiqarishni boshladi. Muvaffaqiyat kutishni talab qilmaydi. Polo tennis o'ynash uchun nufuzli sportchilarga bepul berildi. Shu tariqa tobora mashhur bo'lib borayotgan timsoh emblemali pololarga talab kuchaydi. O'tgan asrning 90-yillarida Lacoste pololari ommalashib, hatto arzon Walmart do'konlar tarmog'ida ham sotila boshladi. Biroq kompaniya o'zining obro'sini qaytarishga qaror qiladi. Kiyimlarining yangi to'plamlarini yaratadi. Erkaklar va ayollar uchun yangi atirlar chiqaradi va Nyu-Yorkning eng hashamatli ko'chalarida do'konlar ochadi. Lacoste brendi tennis, golf musobaqalari va taniqli sportchilar nomi bilan bog'lanadi. 2001-yilda Kristof Lemer kompaniyaning badiiy direktorlik lavozimiga taklif qilindi va 2010-yilda bu o'rinni portugaliyalik dizayner Felipe Oliveira Baptista egalladi. Ularning ijodi tufayli brend sog'lom turmush tarzi timsoliga aylandi va haqiqiy muxlislarga ega bo'ldi. Bugungi kunda kompaniyani René Lacoste'ning nabirasi Filip boshqaradi. Kiyim-kechak, poyabzal, aksessuarlar va atir upalaridan tashqari Lacoste belgisi zargarlik buyumlari va sport anjomlarini ham bezamoqda. Lacoste zamonaviy moda olamidagi dizaynerlar, rassomlar va taniqli shaxslar bilan faol hamkorlik qiladi. Ushbu hamkorlik tufayli Polo of the Future, Lacoste Pink Rock Collection, Companies Lacoste Limited Edition, Ten Corso Como X Lacoste singari ajoyib to'plamlar va loyihalar paydo bo'lmoqda.